ziri təmlik tuxum qo'shgan dufu tayyorlash usuli. Buningda oldi bilan dufuni pokiz yuvib tayyorlaymiz. Uningdan keyin mushundaq 4 parchaga bo'lib olamiz. Sal qilinroq qilib kesamiz. Uningdan keyin biz buni chang o'ttirdan kesamiz. Qaranglar bu shaklda. Chang o'ttirdan kesib bo'lgandan keyin qo'shiq bilan o'ttirsini uyub elvitimiz. Qaranglar shu videodagi o'xshash holatni qilsanglar bo'ladi. Mana shunday qilib hammasini uyub elvatgandan keyin biz bu yerga nima qilamiz deganda tuxumning seriqini qo'yamiz, xonim qizlar. Mana shunday tayyorlab bo'lgandan keyin tuxumning seriqini tayyorlaymiz. Undan keyin dardarmaklarimizdan zira uvoqlazni ko'proq solsanglar ochiqroq bo'ldi. Undan keyin tuz, kavovchin vaqtisi qatorliqlarni aralashtirib uni tayyorlaymiz. Undan keyin qozonga mayni qo'yib qizdimiz. Qizib bo'lgandan keyin dufularimizni solamiz, xonim qizlar. Dufularimizni birlab selib, osti tarafi qizarg'acha bo'lgan holatda turg'izamiz. Qaranglar, shu holatda bo'ladi. Undan keyin buni o'rib, usti tarafini o'xshash holatda qizartamiz. Qaranglar, noiti yaxshi holatda qizarsin. Mana shu holatda. Undan keyin bayon tayyor qilgan shu tuxumning seriqlarini qo'shiq bilan elib, buni ichiga qo'yamiz. Har birisiga birdan tuxumning seriqini qo'yib turg'izamiz. Mana shu holatda bo'ldi. Undan keyin buni ustiga bayon tayyor qilgan mushtar dirmaklarimizni ko'proq sepamiz. Agar yoqtirsangiz lozini chiqaroq sepsangiz bo'ladi loz vaqtisini. Undan keyin hayt suratda buni o'raymiz. Ammo shu ichidagi tuxum qaytishganda o'raysiz, bo'lmasa eqib chiqib ketadi. Sal qaytishgan vaqtda undan o'rsak bo'ladi. O'rib, uniki ikkili tarafini qizartib, elib, mushu so'ng piyozni ushshaq to'g'rab ustiga sepsangiz bo'ladi. Undan keyin chiroyli taxsilarimizga elib iste'mol qilsak bo'ladi, xonim qizlar.